Endi shu va boshqa xabarlarning to'liq tafsilotiga o'tamiz. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyevning Xorazm viloyatiga tashrifi o'zining tarixiy ahamiyati bilan esda qoladi. Tashrif doirasida Qoraqalpog'istonning Amudaryo tumanidagi ko'prikning ochilish marosimi bo'lib o'tdi. Mustahkam ishonch va do'stlik, og'zi birlik va hamkorlik ramzi bo'lgan inshoot Qoraqalpog'istonning Amudaryo tumani va Xorazm viloyatini bog'laydi. Shuningdek, davlatimiz rahbari Xorazm viloyatida iqtisodiyot tarmoqlari, ijtimoiy sohalar va mahallalarda olib borilayotgan ishlar bilan ham tanishdi. Yangi obyekt va loyihalarni ishga tushirdi. Dünya sivilizasyasının kadimi beşiklerden bo'lgan Xorazmda keyingi yillarda ko'p narsa o'zgardi. Davlat rahbarining har gal ko'hna zaminga tashrifi bir-biridan muhim yangilanishlarga, yaxshiliklarga sabab bo'lyapti. Katta-katta loyihalar ro'yobiga, bir-biridan muhim tashabbuslar natijadorligiga xizmat qilyapti. Eng muhimi, har safar prezidentimiz viloyatni ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirishning aniq moliyaviy yechimlari bilan tashrif buyuradi bu ko'hna diyorga. Mavzuni Xorazm viloyatidagi keyingi 7 yillik o'zgarishlar misolida tahlil qilaylik. Xorazm vohasi yillar mobaynida o'z holiga tashlab qo'yildi. Bu zaminning tarixiyligi, sayyohlar qadami aramaydigan go'sha ekanligi bilan ko'p faxrlandik. Lekin amalda turizm xizmati jonlanmadi. Bandlik va daromad manbai bo'lgan sanoat rivoji o'lda jo'lda qolib ketdi. Aslida viloyatda katta salohiyat, ulkan potensial bor edi. Biroq mavjud imkoniyatlar ishga solinmadi. Ayniqsa yo'l infratuzilmasining oqsoqligi rivojlanishni yanada orqaga surdi. Masalan, o'z davrida shov-shuv bo'lgan Xorazm shakar zavodidan umidimiz katta edi. Biroq ish bermadi. Hududga ham, respublikaga ham foydasi tegmadi. Tabiiyki, sanoat ishlab chiqarish oqsagan joyda ishsizlik ortadi. Keyingi 7 yilda hududda amalga oshirilgan iqtisodiy islohotlar tufayli viloyatda muhit tubdan o'zgardi. 2016 yilda viloyatning yalpi hududiy mahsuloti 10 trillion so'mdan ziyodroqni tashkil etgan bo'lsa, 2023 yilga kelib bu ko'rsatkich qariyb 37 trillion so'mga yetdi. O'sish salkam 4 barobar. Nimaning hisobiga bunday natijaga erishildi? Avvalo, davlat rahbarining e'tibori tufayli yillar mobaynida viloyat rivojiga tushov bo'lib kelgan oqsoq sanoat qayta oyoqqa turdi. Jumladan 2016 yilda Xorazmda sanoat mahsulotlari ishlab chiqarish hajmi atigi 3 trillion so'mni tashkil etgan bo'lsa, 2023 yilning yakunida bu ko'rsatkich 21 trillion so'mdan ortdi. Birgina 2023 yilda 6457 ta yangi korxona va tashkilotlar ish boshladi. Bugun voha aholisi qariyb 2 millionga yetdi. Endi o'zingiz ayting, ilgarigi yondashuv bilan voha ahlini ishli, daromadli qilib bo'larmidi? Uy-joy muammolari yechim toparmidi? Yana bir masala. Yaqin-yaqingacha Xorazmda katta qurilish qilib bo'lmaydi. Yer osti sizot suvi yaqin degan tor qarash bor edi. Oqibatda uy-joy muammosi karrasiga ortdi. Holbuki uddalasa bo'lar ekan. Keyingi 7 yilda viloyatda 5.7 trillion so'mlik qurilish ishlari bajarildi. Voqeda 9500 ta xonadonli turar joylar foydalanishga topshirildi. Natijada Xorazm mamlakatning eng ko'p uy-joy bunyod qilingan hududlari safiga qo'shildi. Quvonarlisi Xiva shahriga tarixda ilk bor temir yo'l yetib bordi va yangi vokzal ishga tushirildi. Endilikda bu qadim kentga Afrosiyob tezyurar poyezdini olib kelish rejalashtirilgan. Yana bir fakt, so'nggi yillarda Xorazmda ijtimoiy maishiy muammolarni hal qilish ham davlat rahbarining diqqat markazida bo'ldi. Ayni yo'nalishda yirik loyihalar bajarilib, salmoqli natijalar qo'lga kiritildi. Masalan, 2016 yilda viloyat aholisining ichimlik suvi bilan ta'minlanganlik darajasi 52.1% bo'lgan. 2023 yilga kelib, xorazmliklar 90.4% markazlashgan toza ichimlik suvidan bahramand bo'la boshladi. Quvonarlisi, bu sohada Xorazm viloyati Toshkent shahridan keyin 2-chi o'rinni egalladi. Chorasini topsa, uddalasa, odamlarni rozi qilsa bo'lar ekan-ku. El mehri sönmez yüzünden, Lohgar yavuyu acımdan, Ara kalba kavrasından, İçer ceyhun şemalları, Bizim bu güzel yıllardan, İçer ceyhun şemalları, El mehri so'nmas yuzingdan, ulug' daryoyi azimdan, Qoraqalpoq Xorazmdan esar jayhun shamollari. O'zbekiston qahramoni, O'zbekistonning Qoraqalpog'istonning suyukli farzandi Ibrohim Yusupov qalamiga mansub ushbu go'zal satrlarni buyuk hofiz Otajon Xudoyshukurov ijrosida qisqagina bir parchada tingladik. Va
Bugün Ceyhun şamolları zavqli ve yoqimli esayotganini his qilyapmiz. Yani Ceyhun şamolları mana shunday bir ajib bir muhtasham ko'prik uzra esib boryapti. İki sohilni tutashtirgan, iki xalqni qalblarini yanada mustahkamroq tutashtirgan ko'prik ustida turibmiz. Bu ko'prik bu yerde yashaydigan insonlarning ko'p yillik, asrlik orzulari edi desek umuman mubolag'a bo'lmaydi. Agar tasvirlarni bu tomonga buradigan bo'lsak, bundan 77 yil avval qurilgan ko'prikka ko'zingiz tushadi va uni qarshisida, uni yonida yangi O'zbekistonning qudratini, shiddatini namoyon qiladigan mana shunday muhtasham ko'prik turibdi. Davlat rahbarining qat'iy siyosiy irodasi, mana shu yurt insonlariga bo'lgan muhabbati, ardog'ini ramzi sifatida barpo qilingan ushbu ko'prikning bugun ochilish marosimi bo'lib o'tadi. Demak, biz ana shunday tarixiy onlarga yaqinmiz. Endi bu tarixiy voqelikka sabab bo'lgan yaqin moziyga nazar tashlasak, 2020-yil 12-13-dekabr, ayni pandemiyaning avj olgan kezlari. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev Xorazm viloyatiga tashrifi davomida Amudaryo ustida Xorazm viloyatini Qoraqalpog'iston Respublikasi bilan bog'laydigan ko'prik Qorovzak tumanidan Shovot tumanigacha temir yo'l qurilishi bo'yicha topshiriq bergan edi. Oradan 10 kun o'tar o'tmas, ya'ni 22-dekabr kuni bu xayrli va ezgu ishga bel bog'landi. Kezi kelganda ta'kidlash kerak. Qoraqalpog'iston va Xorazm aholisini asriy va azaliy orzusini amalga oshirish, ularni uzoq yillardan buyon qiynab kelayotgan bu muammo tezroq hal qilish davlat rahbarining doimiy diqqat markazida bo'ldi. Prezident har gal hududga tashrif buyurganida Amudaryo ustiga ko'prik qurib, Qoraqalpog'iston va Xorazmni temir yo'l orqali bog'lash masalasini kun tartibiga qo'yib keldi. Boisi, daryoning ikki qirg'og'ida yashaydigan odamlar bu tashabbusni uzoq yillar kutdi. Yoshi asr bilan bo'ylashib qolgan mana bu ponton ko'prik 1947-yildan buyon goh soz, goh nosoz holda odamlarning uzog'ini yaqin qildi. Bahor kelib, suv sathi ko'tarilishi bilan ko'prikni suv oqizib ketadi. Amudaryoliklar markazga borish uchun ortiqcha 180 km yo'lni bosib o'tishga majbur. Tasavvur qilyapsizmi? Bu Toshkentdan chiqqan yo'lovchining salkam Jizzaxga yetib olishiga teng masofa. Xalqimizda yaxshi bir naql bor. Eskini yamaguncha esing ketadi. Eski ponton ko'prikni qayta ta'mirlash va saqlash uchun yiliga katta miqdorda xarajatlar qilinadi. Xullas, asrni qaratgan bu ko'prik bugunning talabiga javob bermay qo'ydi. Shuning uchun ko'prik qurilishini shaxsan davlat rahbari nazoratga olib, ikki marta qurilish jarayoni bilan bevosita kelib tanishdi. Bu unutilmas va muhim voqelikni millionlab insonlar qatori davlat rahbari kutgani ham rost gap. Prezidentimiz dastlab Qoraqalpog'iston Respublikasi Amudaryo tumaniga borib, hudud faollari ishtirokida yangi ko'prikning ochilish marosimida ishtirok etdi. Hurmatli marosim qatnashchilari, Amudaryo ustidan o'tuvchi temir yo'l va avtomobil yo'li qo'shma ko'prikning ochilish marosimi boshlanmoqda. Qo'shma ko'prikni ochish uchun O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyev va faollarni ramziy tasmani qirqishga taklif etamiz. Qurilishdan biroz bo'lsa-da xabardor kishi yaxshi biladi. Ko'prik qurish oson ish emas. Boz ustiga oqib turgan daryo ustiga. Ko'prik uchun zarur bo'lgan maxsus metal konstruksiyalarni xorijdan olib kelishda ham qiyinchiliklar yuzaga keldi. Qoraqalpog'iston va Xorazm ahlini og'irini yengil qiladigan ushbu yirik inshoot odamlarga keng qulaylik yaratish bilan bir qatorda hududni iqtisodiy ijtimoiy jihatdan rivojlanishiga kuchli impuls berishi shubhasiz. Amudaryo tumaniga yondosh bo'lgan bir nechta tuman aholisining farovonlik oshishiga xizmat qiladi. Keling endi bu yirik ko'prikning imkoniyatlariga to'xtalib o'tsak. Uning uzunligi qariyb 0.5 km, kengligi esa ko'priksozlik me'yorlariga mos, ya'ni 8 metr. Balandligi 11.5 metrni tashkil etib, avvalgi ko'prikdan farqli o'laroq suv sathi ko'tarilganda ham ko'prikka ziyon yetmasligi inobatga olingan. Yangi ko'prikning o'tkazish qobiliyati avvalgisidan 4 barobarga oshdi. Bir kecha kunduzda 12 ming avtomobil harakatlanishi mumkin. Bu 48 ming yo'lovchining 2 soat vaqti tejalib, daryodan xavfsiz o'tishi ta'minlanadi degani. Mana hozir Amudaryo ustiga qurilgan yangi ko'prikdan
ilk poyiz harakati amalga oshiriladi. Hozir poyiz ketish qo'ng'irog'ini chalyapti va ilk poyiz harakatini boshlaydi. Bu tarixiy voqea o'ziga xos. Yoshlar, jamoatchilik vakillari bu yerda poyiz harakatini kuzatib turibdi. Mana nuroniylarimiz vagonlarga joylashib bu tarixiy voqeaning ishtirokchisiga, shohidiga aylanishyapti. Ta'kidlab o'tishimiz kerak, davlatimiz rahbari aynan shu poyezdda, poyezdning birinchi qatnovida o'zi ishtirok etyaptilar. Xalq bilan, insonlar bilan muloqot bu davlat rahbari siyosatining eng muhim va ajralmas nuqtasi hisoblanadi. Chunki ko'prikning qurilishi ham shu yerlik aholi, xalq vakillari bilan bo'lgan muloqotdan keyin boshlanib ketgan edi. Oradan ko'p o'tmay, prezidentimiz ikki elning hayotida tub o'zgarish yasay oladigan yirik loyihaning foydalanishga topshirilishida yana shu xalq bilan dildan suhbatlashdi. Bir suhbatki, yillar bo'yi orzu qilingan ko'prikda yurib borayotgan poyiz vagonlarida. Siz fırsatda köprüdün bitişi sizlere SS'de teşebbüs kılıp açtınız bu. Ama dönem üstünde köprü kılıp bilemiz dedi. 5 yılda 10 yılda bular da böyle bir ödü adamlar. 2 yılda 2 yarım yılda buldu. İktisadiyatımız gibi icabı tasar koştardı. İkide halk diyen ağzı bir çirgini koşardı. Kup kup nerseler amalga aşağıdık da halası. Şimdi tayar mahsulatlarımızda kavunmuş, sebze varmış. Tüzlük mi ne var bir de diyen mozlar. Sauda nüme gibi olmayı. Yol azabı hamma yerde çataldı. Şimdi başkaca yaşaşımız gerek. Endi mehnat qilishga hammani o'rgatishimiz kerak. Bu ko'prigimiz ham bizni mana shu ikkita elni Qoraqalpoq bilan O'zbek xalqini birlashtirish bilan birga iqtisodiyotimizni ham juda ko'p o'zgartirish qiladi-da natija bilan. Mana shu ko'prik qachon uzilib ketadi, kim yursa ham katta mashina yura olmasin, qiynalardi. Nechta odamlar halak bo'ldi bu yerda. Muzning tuyina ketib, o'zi ko'rganmiz shunday. Qoraqalpoqda edi bizim chorvamiz Xorazmdan. Biz o'tolmasdik shurda, boralmasdik. Ko'rishga. Ko'rishga chorvamiz qor yog'adi, qo'y o'lib ketadi, tamam, bora olmaymiz. Shunday ahvol edi. Ayniqsa shu qishda muzlab qolganda juda qiynalardi. Telefon qilamiz, ko'prik ochiqmi, ko'prik ishlaymi? Yo do'stlarning uyiga bir to'y maraka bo'lsam, nida boramasdik. Men o'zim necha marta o'tolmay ketganman, iloji yo'q edi. Ular endi Nukusga borish uchun, Xivaga borish uchun 200 km. 200 km aynalardi. Birga bordi kelchilik bo'lmasa bo'lmaydi. Shundayda, shunday. Qanday yaxshi bo'ldi bu. Shu aytaman, bu O'zbekiston tarixida oltin harflarning qaladi. Mo'ynoqdan boshlandi u. Mo'ynoqdan boshlandi. Madaniyat kesi Mo'ynoqdan boshlandi. Aytdingiz ko'p raqamda buni. Tez musodda. Yo'q bo'lib ketgan Mo'ynoqni qildingiz qo'y. Mo'ynoqda men birinchi marta 3000 jumis o'rdi ular hozir. 6-7 yil oldin sonda bo'ladi deganda hech kim sezmasdi. Sizning boshlab bergan so'z siyosatingizning natijasi hozir. Kim hech kim ishon qo'yib paxtani adamlar terimizi terimleyip ya. Pakta terimledi kanka. Yeşimin takip verdiniz, burnunu verdiniz. Pakta terilip dur. Burada terilip dur. Allah'a geçtim. Şunca kinelgen umurumuz ha. Sağlığımız. Kança ayollar kesel bulduk. Ballar ki ballar. 4 ay okumaz. Her gün sevgiden telefon kıladı. Neçi buldun? Neçi buldu. Açtım ay kemme. Kurak nima buladı bugün. Şükürler diyem kurduk da yendik. Bana kısa bularak en kuru. Ampalar sana. Kısa. Yoluyorum barakken. Kopru gibi. Adamlarımızga ilohim manfaat olib kelsin, biri ikki bo'lsin, harakatlar boshlansin. Yana xalqni orzusi, niyati amalga oshdi. Ming marta rahmat sizga, juda ham xursand oqsoqollar. Bu nafaqat xorazmliklarni, balki Qoraqalpoq elining ham asriy orzularidan biri edi. Chunki tarixlarda, ta'riflarda Amudaryo, Jayxun daryo, Asov daryo, Dali daryo deb ta'riflanadi. Ne xon sultonlar jilovlay olmagan mana shu azim daryo ustiga bunday muhtasham ko'prikning bunyod etilishi uchun albatta insonga shu daryoday qudrat, jasorat, jur'at kerak edi. O'z xalqini jonu dilidan sevgan, xalqning roziligi uchun kechayu kunduz huzur halovatdan kechib jonini ayamayotgan muhtaram prezidentimizning daryo mehri, daryo qalbi tufayli ana shu jasorat, ana shu matonat bugun ko'z o'ngimizda mana shunday muhtasham bir ko'prik bo'lib
boy ko'rsatib turibdi. Albatta, bu ko'prikning mahabbatiga, salobatiga nazar tashlasangiz, xuddi shiddatli yangilanishlar sari shaxt bilan, shijoat bilan odimlayotgan O'zbekiston karvonining bo'yi bastini ko'rgandek bo'lasiz. Va bu ko'prikning Amudaryo ustiga, xususan Xorazm bilan Qoraqalpoq elini tutashtiruvchi mehr oqibat, do'stlik, birodarlik ko'prigi bo'lgani, bu siz aytgan o'sha iqtisodiyotning yuksalishi, xalq farovonligining oshishi, savdoning, transportning yuksalishi va shu yo'llar orqali chet davlatlarga ham chiqib ketib, bizning ona zaminimizda yetishtirilayotgan bebaho ne'matlarni boshqa davlatlarga olib borish uchun eksport yo'llarini ham ochib beradigan juda ajoyib bir yo'l bo'layotir. Va Xorazm u Qoraqalpoq eliga mana shunday muhtasham bunyodkorliklarni tuhfa etgan muhtaram prezidentimizdan juda ham minnatdormiz. Oldimizda shunday davlat rahbari turgan ekan, biz hamisha baxt va saodat, iqbol va yuksalish tomonda bo'lamiz. Bugungi xursandchiligimizni qarang endi. Mana bu ko'prikning ochilishini qarang endi. Bunda prezidentimizning aytgan gaplarini qarang endi. Qanchalik quvonib, xushchaqchaq bo'lib, shunday kayfiyatimiz yaxshi bo'ldiki, men havo ham qizib ketdi. Demak, mehrimiz shu daraja bo'ldi. 420 metrdan ziyod maydonga bu ko'prikni asrlar davomida orzu qilingan. Endi bizning farzandlarimiz 100 yillab shu ko'prik xudo xolasa xalqqa, Xorazm eline, Qoraqalpoq eline xizmat qiladi. Men aytaman doim, prezident buva, siz kelgan yurtqa nur keladi. Siz kelgan yurtqa baxt keladi. Siz kelgan yurtqa boylik keladi, qurilish keladi. Mana qurilishimiz, ana boyligimiz. Bekman ota, siz tasavvur qilganmidingiz 3 yil avval? Yo'q. Hech qachon. Mana men endi shu o'zim aql tanimonimga bir 70 yilda bo'lib qoldi, 70 yildan o'tib ketdi aqlimni tanigani. Buningdek go'zallikda, buningdek haybatda, haybat deb aytish kerak bu narsanda. Buni xalq tasavvur qilgan emas. Afsonaviy ko'prikda bo'lib qolyapti Xorazm Qoraqalpoq uchun. Nima uchun? Faqat bir avtomobil yo'li uchun so'ragan edik. Bunga temir yo'lni ham qo'shib yubordi. Buni qarang endi. Bu butun xalq shunday hozir bir hayajonda, shunday bir quvonchdamizki, ana shunday ko'prikda juda katta bir dunyodagi eng katta davlat bo'lgan esti. Nima uchun qilmadi buni? Nima uchun Oraldim tagini yashil zona asta shekillikma 77-dan qurdi-ku? Nima uchun qilinmadi bu narsa? Chunki e'tibor yo'q edi. Muhtaram prezidentimiz bizning Qoraqalpoq elini bu otalarcha g'amxo'rlikni bir mana marhamat, kim mendan so'rsa aytaman. Bundan ortiq g'amxo'rlik bo'lishi mumkinmi? Bugun bizning tumanimizning har bir oilasida bayram, har bir oilada bayram. Amudaryo xalqi o'zi bir mehnatkash, O'zbekistondagi eng ilg'or tumanlardan bittasi shu. Endi xalqimizning kuchiga yana kuch qo'shiladi. Qarangda, mirishkor xalq deyapsiz-da, yetishtirgan mahsulotini, demak, chetga eksport qilishga imkon beradi-da bu yo'l. Ana rahmat. Endi ikkinchi tomon bor. Butun Yevropadan kelgan turistlar agar avtomobil bilan yoki poyezd bilan kelsa, Turkiyaga o'tib ketaveradi masalan. Hozirdan olam kelish 240 km olam kelish kerak. Mana 70 km Xiva turibdi mana. Qancha iqtisod yaxshi amallar qilyapti. Men bugun Allohni rozi qilayotgan, o'zining xalqini rozi qilayotgan shunday prezidentim borligidan faxrlanaman. G'ururlanaman. Hammamiz jips bo'lib yangi O'zbekiston bayrog'ini ko'tarib turgan prezidentimizga agar biz qo'sh qanot bo'lsak, jamiyatimizdagi rivojlanish yana ham yaxshi bo'ladi. Endi Shovot Qorovozak bekatlarini bog'lovchi uzunligi 85 km bo'lgan temir yo'lning iqtisodiy manfaatdorligini tahlil qilib ko'rsak, loyihaning unikalligi shundaki, yuk va yo'lovchilarni tashishda juda katta samaradorlikka erishiladi. Shu paytgacha Shovotdan Nukus shahriga yuk tashish uchun Miskin stansiyasidan o'tib, 280 km ortiqcha yo'l bosishga to'g'ri kelgan bo'lsa, bu transport infratuzilmasining yaratilishi masofani aytib o'tganimizdek 180 km ga qisqartiradi. Yuklarni o'z manziliga yetkazib borish ham tezlashadi, ya'ni 6 soatga qisqaradi.
Bu tabii ki sanoati yil sayin o'sib borayotgan mintaqaning eksport imkoniyatlarini karrasiga oshiradi. Shuning barobarida shimol koridori sifatida dengizga chiqish imkoniyatlarimizni jadallashtiradi. 2023 yilda O'zbekiston eksportida yuqori ulushga ega bo'lgan davlatlar ro'yxatida Rossiya birinchi o'rinda turibdi. Bu mamlakatga 3.3 milliard dollarlik eksport amalga oshirilgan bo'lsa, 3-chi o'rinni band etgan Qozog'istonga esa 1.4 milliard dollarlik mahsulotlar eksport qilyapmiz. Bu yo'l esa aynı shu hamkorlarimiz bilan aloqalarni yanada mustahkamlashga xizmat qiladi. Mahalliy yuklarni tashida ham 2 barobar o'sishga erishiladi. Bugun aylanma yo'l orqali qiyinchiliklar bilan tashilayotgan 2,5 million tonna yuk hajmi 5 million tonnaga yetadi. Bu esa o'z navbatida tashish tannarxiga ham ta'sir o'tkazib, 2 martaga arzonlashadi. Yangi ko'prik Qoraqalpog'istonliklar, Xorazmliklarning kayfiyatini ham yangiladi desak adashmaymiz. Bu tarixiy inshootning ochilish marosimi bayramga aylanib ketdi. Undan so'ng esa davlatimiz rahbari Qoraqalpog'iston va Xorazm faollari bilan samimiy muloqot qildi. Avvalambor assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar, qadrli yosh ulug'lar, yoshlarimiz. Albatta bugun Amudaryoda g'urlanda o'tirganlar, umuman Qoraqalpoq elimiz ham, Xorazm xalqimiz ham bir tarixiy voqeani guvohi bo'lib turibdi. Tarixiligi shuki, hozirgi og'ir sharoitda yangi O'zbekistonimizni nimaga qodir va qudratini ko'rsatadi. Hammasini tagida bitta zamin, xalqimizni tinchligi, xalqimizni osoyishtaligi, xalqimizni roziligi yotibdi. Albatta, tarixni bilmagan va qadrini eslamagan xalq ham, inson ham hech qachon hozirgi hayotni tasavvur qila olmaydi. Men qachon Qoraqalpog'istonga kelsam, shu pantonga pulni oldinroq bering. Muz kelganda emas, muzdan oldin shuni biz remont qilaylik, trostini yangilaylik deb iltimos qilardi. Bu panton ko'prik o'tgan odam uni biladi. Qanday-qanday qiynalgani, ko'p-ko'p chorvalarimiz Xorazmdan Qoraqalpog'istonga o'tganda nobud bo'lib ketgani ham qishlarda e'tibor qilolmasdik. Albatta, bugun jonajon vatanimizda katta-katta islohotlar bo'layapti. Mana juda katta g'urur, iftixor bilan aytayapti. Kechagi bitta misol, Birlashgan Millatlar Tashkilotida dunyoga biz tarannum qildikki, turizmni rivojlantirishimiz kerak. Nimaga bu gapni aytayapman? Bu voqea Xorazmga ham, Qoraqalpog'istonga ham bog'liq. Mana jonajon vatanimizda iqtisodiyot rivojlanyapti. Eng katta narsa bu tadbirkorlik. 680 mingta tadbirkorlik subyektlari bor. Lekin eng katta mashaqqat tadbirkor bo'lish. Tadbirkor qachon manfaat keltiradi? Agar dunyo bozoriga chiqsa. Dunyo bozoriga nima orqali chiqadi? Faqat yo'l orqali chiqadi. Agar shu yo'l xavfsiz, oson, emin, erkin va xarajati kam bo'lsa, o'shanda bizda tadbirkorlarimiz manfaat keltiradi. Mani niyatim 2-3 million bo'lsa, agar O'zbekistonda tadbirkorlar bilasizlarmi, qanday rejalarimiz bajariladi? Xorazm qovunlarini endi faqat Toshkentga emas, yo viloyatlarga emas, bemalol Rossiyaga, Qozog'istonga olib chiqishga imkoniyat yaratdik. Bu degani butun Xorazm bilan Qoraqalpoq elini yumushlari yengil bo'ldi desak, bu ham to'g'ri bo'ladi. Xalqimizning ko'p yillik orzusi bo'lgan Amudaryo uzra barpo etilgan temir va avtomobil yo'lidan iborat yirik qo'shma ko'prik ishga tushirilishi biz uchun katta mamnuniyat. Fursatdan foydalanib, mana shunday unutilmas tarixiy voqea bilan Qoraqalpoq, Xorazm elini, butun respublikamiz xalqini tabriklamoqchiman. Assalomu alaykum. Shavkat Miromonovich, salkam 3 yil burun Xorazmdagi sessiyada ko'prik bo'yicha siz aytgandan keyin hammamiz buncha tez darajada bo'ladi degan hayolimizda yo'q edi. Juda zo'r ish bo'ldi, tarixiy ish bo'ldi. Mo'jiza. Undan avval paromda o'tadigan edi odamlar. Qish oylarida qancha mashinalar muz tagiga ketdi. Shuning uchun bu Amudaryo xalqi uchun, Xorazm xalqi uchun, Qoraqalpog'iston xalqi uchun juda katta tarixiy ish bo'ldi. Buning uchun mana sizga, mana shu quruvchilarimizga juda katta minnatdorchilik bildiraman. Shavkat Miromonovich sizga qoyil qolib gapiradi odamlar. Sizning boshchiligingizda O'zbekistonning butun dunyodagi mavqei, uning roli ko'tarilmoqda. O'zbekistonga ishonch oshdi. Bir narsa aytgim keladi, shu sizga kuch-quvvat, sizga sog'lik-salomatlik,
Hiç çarçamam. Yerimiz yurtumuzun baktığına aman bulun. Hem muvakkıt ana şimdi kuvançlı tonda uçuraş nesip kılıyorsun. Esselamu aleyküm, hürmetli prezident. Bugün Karacın'dan, Karakalpak'tan Respublikonuşa katta bayram. Halkımız eserler boyu kuttu bugününü. Ahır Amudarya mızlağından keyin ağalilerimizin yüge ötelmay, ziyaratka ötelmay, şunu hemme yakşı biledi. Siz 2 yıl burun sessiyede hazır aytkan kapınızı aytuydunuz. Benim şu derdim şu köpür deyip karan. Köpür 2 yılga yetmey payda boldu. Teni yok köpür bu. Bu köpür ne? Vakt köpürü desek boladı. Yengi Özbekistan'ın tarihine altın harfler bilen şu bugünkü dakikalar yazılıp kalınladı. Kahraman İbrahim Yusupov şunday diye baytkan. Deryanın iki yanında dururken bir halkımız, şuların prezidentlerimiz kubuzer. Yakşı yakşı dostlarımızın toylarına bağlamaya kalkanımız. Bana siz şunca meblağ tavuk. Sizin bir aytkan gap var hem bu vakit. Bunu bugün kılmasak keçik emez. Değilsiz. Yani karan şunu kılıp verdiniz siz. Allah Teala sizge hem o kuş kuvvet verir. Davlat rahbari hududning faollari, yosh ulullari yu jamoatchilik vakillari bilan o'tkazgan uchrashuvda faqatgina iqtisodiyot, ijtimoiy hayot muhokamalar mavzusi bo'lib qolmadi. Bu yerda adabiyot, san'at, ma'naviyat haqida so'z yuritildi. Davlat rahbari buyuk san'atkorlarimiz, shoirlarimizni tilga olib, ularning ijodini targ'ib qilish zarur ekanini alohida qayd etdi. Shuning barobarida bugun adabiy jamoatchiligimiz va san'at ahli xalqimizni ruhlantiradigan, bunyodkorliklarga boshlaydigan ijod namunalarini yaratishi muhim ekanligini ham qayd etdi. Bu uchrashuv tom ma'noda ijodiy anjumanga aylandi desak xato bo'lmaydi. She'riyatni shoirlarimizni juda yaxshi ko'ramiz, hurmatli prezident. Biz bunga ko'p marta guvoh bo'lganmiz. Shu ikkitagina misol aytaman, mana kecha Ogahiy bobo nomidagi maktabda uchrashuv qildik biz, keyin Bag'dod Ibrohim Yusupov nomidagi ijod maktabi. Bunlar hamasi kelajakka 1000 yillarga yetadigan siz qurgan ko'priklar deb bilamiz. Shu doirada bir ijozat bersangiz, men bir bag'ishlov qiluvdim. Qani shoir, zamon yukin sen ham endi orqada. Zamonangdan bir qadam ham qolmasla orqada. Kecha kunduz tinim bilmas, zo'r shiddat guldirosi, bedor bo'ldir, bedor bo'ldir, bedor zamon daryosi. Bir yon Xorazm eliyu bir tomon Qoraqalpoq, 3000 yillik manzil go'yo, u qirg'oq to bu qirg'oq, o'kiz daryo, amu daryo, jayhun daryo, jon daryo, qadim elga o'zingdirsan, qadim sharafshon daryo. Assalomu alaykum, hurmatli prezident. Agar ruxsat bersangiz, meni bugun Qoraqalpoq, Xorazmda ulkan bayram, ulkan to'y so'ngida bizlar san'atkorlar ham o'zlarimizning qo'shiqlarimiz bilan sizni qutlaqlasak. Ajoyib bir qo'shiq bor Ibrohim Yusupovning. Kevul kevulden suv sher. Kiyiklar suv sher saydan, g'aslar suv sher ko'ldan. Al odamlar qaydan? Kevul kevulden suv sher degan qo'shig'i bor. Marhamat. Kiyikler su şer saydan, gajire koldan su şer. Al adamın kevli kaydan, kevül kevülden su şer. Al adamın kevli kaydan, kevül kevülden su şer. Sonunda büyük olan kivil kivilden su işir. Sonunda büyük olan kivil kivilden su işir. Zorban Mahama, rahmat size, katta rahmat. Bilasınız, bana şunda halkta büyüklüğünü
Qoraqalpoq bilan O'zbek xalqini birlikligini ko'rsatib, jo'shqinlik bilan aytgan ishlaringiz menga mukofot bu. Ijodingizga barkamollik tilayman. Ruxsat bersangiz shu Jayhun shamollaridan bizlar ham bir qatar atmasak bo'lmaydi endi. O'zbekiston shonli diyor, bülbüller ishqinda yanar. O'zbekiston shonli diyor, bülbüller ishqinda yanar. Hama bizningdan av bahor isarjay kun shamollari. Hama bizningdan av bahor isarjay kun shamollari. Qoraqalpoq shamollari, Xorazmni shamollari, isarjay kun shamollari. Rahmat. Albatta bugun Alisher Navoiy bobomizni ruhlari berdax, Ogahi va Janiyaz bobolarimizni ruhlari ham shod bo'ladi. Ilohim, hamma qilgan ishlarimiz, buyuk tariximiz, qadriyatlarimiz, buyuk bobolarimiz, mana shu momolarimizni duolari bilan tinchligimizga ko'z tegmasin, qadriyatlarimizga ko'z tegmasin. Sog' salomat bo'linglar. Bugun Qoraqalpoqda, butkul O'zbekistonda ulkan to'y. Bizning mineki ikki xalqni tatuvlashtiratug'un, qarim-qatnasin asratug'un ko'pir ishga tushib atiribdi. Men soni bir quvonch bilan, maqtanch bilan aytar edim. Bahar bizning Qoraqalpoqqa bugun keldi prezidentimiz bilan birga. Mine havoning ochiqligi, hammasi odamlarning bir kevil qo'shining kuchliligi sezilib turibdi. Albatta ko'pir Бұл президентіміз сарепінен жақын күлдердің арасында аз уақыттың ішінде құрылып бітерілді. Қазір көздеріңіз көрген шығарсыздар мінекей. Мына көпір тұрыпты қазір екеуін салыстырып көрін аспан менен жердей парқы. Біздер бұрын Маңғытқа келген уақытларымызда бірінші ең бірінші келген уақытларында хаттек бұл көпірді көргенде өтуге қорықтық. Өмірімізге қауіпті сездік. Себебі машиналар ойлы-бәлент болып өтіп жатыр. Ар жақтан келдірген машина тап суға түсіп кететіндей болып қорқатығын едік та. Hazır miyek ki Ravan yoldan, hazır miyek ki poiz binin, birinci su prezidentimiz binin birge poiz yoldan gittik. Kaytarsın avtobüs binin kayttık. Tegiş yol. Men jüda bir hazır tolkıp durup ben, yendi jüda bir kuanştaman desem asrasıl tengen bulmayman, sebebi kalktın neşe yılgı arzu armalları. Mine bizlerden ülken, jası ülkenlerimiz aytıp atırıptı. Bunu bizlerden ata babalarımız arman etken. Mine ata babalarımızdan armanın iske asırıp atırgan su prezidentimizge. Asresi mine kalk mapı üçün kizmet etip atırgan prezidentimizge sağlık salamatlık tileymen. Sebebi her bir künü, her bir yerde juurup jürgenin koremiz, havuz edemiz. Misalı künü keşi Kırgız benen çıkaralas Andijan'ın Xanabatında jürse, mine bugün bizim Qoraqalpoqqa kelip ülken saltanatlı köpürde aşıp atırıptı. Әлбетте бұл халқымыздың, еліміздің, жаңа Өзбекстанның бақытлы бір күні деп айтсам асыра сілтеген болмаймын. Бүгін қуанышларымыз шексіз. Бүгін елімізде кәтті байрам. Амударья үстіне яңа бір көпір құрылды. Бұл көпір іқтисадият көпірі, бақыт көпірі, достық көпірі. Тілләрні тілләрге, ділләрні ділләрге бағлау үші көпірек. Шу көпірекнің ашылыш мәласыныңға үрмәтлі президентіміз Шәукәт Мираманович Мирзияев келділәр. Хәмі нәрсені халқыға деп, реже қылып, халқыға деп, ниет қылып, шу нәрселеріні әмәлге ашырады. Халқымызды әдден ташқары яқшы көреді, бар мехрі білән яқшы көреді. Мен қалбімді Өзбекстанымызның мехір қияшы өмірлері ұсақ болсын деп дұға қылайадымен. Хәмі халқ, хәмі құрсант, хәмі шат. Вәй, яна шу иғылышта кәпіріп, мәне Қарақалпағыстан, Қарәзім алдыға вазифалар қойдылар. Бір қарыш ер әм бұндан кейін бейхуда тұрмасын. Чүнкі бұ халқының рысқы. Ертәңгі вәтәніміздің рұвашланышы, үксәліші, жаған мехварыда өз орнының тапшы әмі шыларға бағылық. Әмі қадымге әвәлгі дәуір білен, қазіргі дәуірін таққаслап, Аллах кәмің шүкіранылар айтмақты. Кече қандай еді, бүгін қандай кече. Әмі нәрсе қағазда еді, бүгін әмелді. Кече мехір деген, қазіргі мехірден әсер бар еді ме? Тілді еді, бүгін мехір ділді.
Laha, prezidentimiz sağ olsun. Yangi O'zbekistonimiz gullab yashnasin. Şu yangi O'zbekistonimizning parlak kelajak yo'lida prezidentimizga kamar bastab bo'lib, birga mehnat qilish barchamizga nasib qilsin. To'qimachilikni driver tarmoqqa aylantirgan, dehqonning birini ikki qilgan inqilobiy o'zgarish, davlatimiz rahbarining tarixiy tashabbusi, klaster tizimining joriy etilishi ortidan paxta yetishtirish majburiyatdan manfaatga aylandi. Uning og'ir mehnatidan tayinli foyda ko'rmagan fermer va dehqon chin ma'noda yorug'likka chiqdi. Manfaatdorlik va samaradorlik oshib, yuqori qo'shilgan qiymatga ega mahsulot ishlab chiqarishning yaxlit tizimi vujudga keldi. Ilgari Xorazm viloyatida yetishtirilgan paxta hosilining asosiy qismi xomashyo holida sotilgan. Yaqin-yaqingacha voha mirishkorlari 1 gektar maydondan o'rtacha 2000 dollar atrofidagi daromadga ega bo'lgan. Bugun o'sha daromadning cho'g'i kamida 2 barobarga ko'p. Bu hammasi emas, hududda to'qimachilik mahsulotlarini ishlab chiqarish hajmi 5 barobarga, uning eksporti 2 barobarga oshdi. Oxirgi yillarda asosiy e'tibor paxta xomashyosidan qo'shilgan qiymatga ega mahsulotlar ishlab chiqarishga qaratildi. Natijada tolani qayta ishlash hajmi 25%dan 115%ga oshdi. Eng katta natija hududdagi paxta to'qimachilik klasterlari amalga oshirgan loyihalar evaziga 25 ming mahalliy aholining bandligi ta'minlandi. Xo'sh, bunday jiddiy natijalarga qanday erishildi? Prezidentimizning mana shu klaster tizimini yaratib berishi bizga juda katta bir turtki berdi. Chunki o'sha paytlarda xomashyo topishda qiynalgan, sotib olishda, sotib olgan sifatlari to'g'ri kelmagan va shunda uzilishlar bo'lgan xomashyodan va mana shu klaster tizimini tashkil qilinishi 100% xomashyo bilan ta'minlashga erishildi. Xomashyodan muammolar hal bo'lgandan keyin bizda keyingi etaplarga o'tish imkoniyatlari yaratildi va bizlar masalan o'sha to'quvni yo'lga qo'ydik, keyin bo'yoq va tayyor mahsulotga endi yetib keldik. To'g'risini aytsam, mana shu qisqa oxirgi 2-3 yilda bu geometrik progressiya bilan rivojlanish bo'lyapti tayyor mahsulotda. Chunki baza bor. Klaster tizimining to'g'ri yo'nalishda tashkil qilinganligi iqtisodimizni ko'tarilishi, eksportni rivojlantirishimizda turtki bo'ldi deb o'ylayman. Bu dunyoda analogi yo'q sistema. Chunki klaster tizimi bu bunaqa to'liq daladan to tayyor mahsulotgacha bo'lgan qismi qamrab olgan hech bir dunyoda yo'q va bunga hozir chet ellik bizni hamkorlarimiz boshqacha bir munosabat bilan to'g'risini aytadigan bo'lsam, bizni prezidentimiz bizni kichik tadbirkordan katta tadbirkorga aylantirdilar va bugungi kunda chet el hamkorlar bizga boshqacha gaplashyapti. Chunki bizni qo'limizda xomashyo bor, tayyor mahsulot istagan sifatda, istagan hajmda ishlab chiqarishni nazorat qila olamiz bugun. Fermerlarimizning yerga bo'lgan munosabati o'zgardi va bugun fermer endi hosildorlik oshirib manfaat ko'rishni boshladi. Biz masalan har yili masalan o'sha fermerlar bilan shartnomaviy nimalarimizda ularning xarajatlardan tashqari ortiqcha yakuniy hisob-kitoblarga pul olyapti bugun. Fermer texnika olyapti, yerga bo'lgan munosabat tubdan o'zgardi. Fermer bugungi kunda yerdan hosildorlik oshirishga qaratadi. Klaster bu yerda sanoat korxonalarini rivojlantirish bilan shug'ullanadi. Xorazmlik Alisher Sobirov oxirgi 5 yil ichida katta yo'lni bosib o'tdi. Holbuki 5-6 yil nari berisida tadbirkor buni tasavvur ham qilmagan edi. Endi esa million dollarlik yangi loyihalar haqida o'ylayapti. Ularni realizatsiya qilyapti. Siz guvoh bo'layotgan Xiva klaster hudud sanoati uchun o'ziga xos yangilik. O'ziga xosligi shundaki, paxta xomashyosidan tayyor mahsulotgacha bo'lgan ishlab chiqarish zanjiri bir tom ostida joylashgan va e'tiborli jihati mana shunday katta loyiha quruq yerda, e'tibor bering, quruq yerda yo'qdan bor qilindi. To'g'risini aytadigan bo'lsam, bu narsani tasavvur ham qilgan emasmiz, o'ylamagan emasmiz bu darajada. Chunki prezidentimiz yaratgan imkoniyatlari, bizga berayotgan imtiyozlari bizni katalizator qilib ishlatib yubordi. Mana shu zavodni
bugünkü gün talepler, bugünkü günde mana enerji resurslarının tanqisligi gibi hammasini hisobga olib, bu yerde 20% enerji tejovchi texnologiyalar asosida loyihalashtirganmiz korxonamiz ve bunu hammasini biladi. Yigiru, toqu ve tikuv bir binonun ostiga jamlaganmiz. Hem ko'p narsa iqtisod bo'ladi, hem binodan foydalanish samarali, energiyadan samaradorligi ve shunga o'xshagan innovatsion desegan bo'laveradi, o'sha energiya tejamchi mahsulotlardan foydalanib biz korxonani barpo etkiz ve bir yerda kichkina yerda 550 ta ish o'rni yaratganmiz. Darvoqa, tomoshabinda ushbu loyiha hudud iqtisodiyoti uchun qay darajada ahamiyatli degan savol paydo bo'lishi tabiiy. Muhim fakt, xivalik mirishkorlar yetishtirgan paxta tolasi endi to'liq, ya'ni 100% tumanning o'zida qayta ishlanib, 1 yil ichida 3 million dona to'quv trikotaj mahsulotlari ishlab chiqariladi. O'z-o'zidan hududning sanoat va eksport potensiali o'sadi, iqtisodiyoti baquvvat bo'ladi. Yangi loyiha ishga tushishi bilan 4 ta mahalladagi xotin-qizlarning bandligi ham ta'minlandi. Bu yerda gap hayotiga mazmun kirgan bir necha 100 oilaning taqdiri haqida ketyapti. Ular orasida Xivada bu kabi loyihani 14 yil intiqlik bilan kutgan mamlakat Bobojonova ham bor. 14 yil ichida kutdim men bu fabrikani. Mendan ham yoshlarimiz uchun kutuvdim buni. Shu sohada ishlashdan xohladim bu yerda, lekin ochilmadi bunday korxonalar. Ishsiz yurganim uchun 2 yil Rossiyaga borib tikuvchilikda ishlab keldim. Lekin bu yerda topgan pulimizning barakasi bor. Sog'inch bilan ishlamaysiz yerda. 2024 yil menga omad olib keldi. Orzuimga yetdim, ishladim. Xudoga shukr, men ishlandim, yurishyapti. Mendan ham yoshlarimizga imkon yaxshi bo'ldi-da bu yerda. Shunday korxonani kutuvdim. Shunday fabrikani yoshlarimiz uchun 300-400 odam ishsizlikdan qutuldi-da. Bularning orzu havaslari uchalgan o'zimga qanday shidoat bilan kelganim bilmadim bu yerda. Mana yoshlarimiz juda ham ishga nima desam bo'ladi, shijoat bilan keldi. Shukr qilib yashaymiz. Shuncha ayollarimiz ish bilan ta'minlandi, hamma prezidentimizdan xursand. Hayotimiz ham mazmun berdi. To'g'risi, uyda havaskor tikuvchi tikardim, lekin mahallamizda ishlashimni o'ylamadim. Televizorda, boshqa viloyatlarda, shuning fabrikalarda ishlaydigan yoki bularni ko'rsak, orzu etardik. Biz ham qachon shuning joyi ochiladi, biz ham ishlaymiz ekan deb. Ochildi, xursandmiz. Keraksiz tashlandi joy edi, hech kim foydasi tegib turgan yer emas edi. Mana bu yer ochildi, bu yerni qurilgandan keyin katta foydasi tegib turibdi. Ko'pchilikni ish bilan ta'minladi. Rahmat aytamiz hammaga. Turmush o'rtog'im ham shu ishda. Bir oyda 6 million, 7 million daromad keladi. Mahallada kayfiyat yaxshi, meniki zo'r. Eng faxrlanadigan joyimiz bizdan tikkan narsalarimiz chetelga eksport bo'lyapti. Turkiya mahsuloti, boshqa chet mahsulotlari bilan bemalol raqobatdosh bo'ladi deb o'ylayman. Bundan oldin tekstil yo'nalishi bo'yicha 3 yil ishlaganman Turkiyada, Istanbulda. Orzuimga yetishdim, Xudoga shukr. Xuddi Turkiyadakindan qolishmaydi, undan ham zo'r desam ham bo'ladi. Prezidentimizga rahmat aytaman. Juda ham zo'r imkoniyat bo'ldi. Shuncha odam ishli bo'ldi. Xudoga shukr, o'zimni uyimda men, bolalarim bag'rimdaman. Yot yurtlarga ketmayin, uyimizda pul topish ham yetibdi. Shuning uchun so'nib o'tiribmiz. Prezidentimizni duo etib, ilohim umrlari uzoq bo'lsin deb hammamiz so'nib ishlab o'tiribmiz. Dum razimiz zo'r. Endi loyihaning iqtisodiy effektiga ham to'xtalsak. Mana bu bir toy paxtaning bugungi bozor narxi 400 dollar atrofida. Lekin biz xuddi shu paxta xomashyosini chuqur qayta ishlaydigan bo'lsak, ya'ni siz guvohi bo'layotgan mahsulotlarni ketma-ketlikda tayyorlab borib va yakunda tayyor mahsulot holiga keltiradigan bo'lsak, o'sha bir toy paxta narxi mana shunday mahsulotlar evaziga 3000 dollargacha ko'tariladi. Shu yerning o'zida davlatimiz rahbari Xorazm viloyatida amalga oshirilishi rejalashtirilayotgan investitsiya loyihalari taqdimoti bilan tanishdi. Xorijlik investorlar va mahalliy tadbirkorlar umumiy qiymati 660 million dollardan ziyod 18 ta loyiha haqida ma'lumot berdi. Umuman olganda 1,5 milliard dollarlik investitsiya loyihalari paketi tayyorlangan. Davlatimiz rahbari ularning tashabbuskorlari bo'lgan chet ellik investorlar va mahalliy tadbirkorlar bilan suhbatlashdi. Loyihalarning iqtisodiy samaradorligi haqida fikr almashilib, ularni jadallashtirish, tadbirkorlarga qo'shimcha sharoit yaratish bo'yicha mutasaddilarga topshiriq berdi.
O'zbekiston prezidenti bilan ko'rishganimdan juda xursandman. Uchrashuvda davlatingiz rahbari mutasaddilarga loyihamizni tez amalga oshirish bo'yicha topshiriq berdi. Loyihalarimiz bir nechta. Shulardan biri Xorazmda kanalizatsiya tizimini yaxshilash bo'yicha. Yana bir loyihamiz qurilish uchun ishlatiladigan rangli bo'yoqlarni ishlab chiqarish. Bu ham O'zbekiston uchun katta iqtisodiy ahamiyatga ega. Chunki biz ishlab chiqarmoqchi bo'lgan mahsulotlar hozirda import hisobiga kirib keladi. Davlat rahbari biz investorlarga bergan va'dalarining barchasini bajaryapti. Bizning xavfsizligimiz, loyihamizning tez borishi uchun mutasaddilarni biriktirib berishi. Umuman O'zbekiston rahbarining Shenjingga tashrifidagi kelishuvlarning mantiqiy davomi bo'ldi. Bizning mamlakatingizga sarmoya kiritishimiz. Ochig'i men kutmagandim bunchalik qisqa vaqtda loyihaning amalga oshirish jarayonlari boshlanib ketishini. Shuning o'zi ham O'zbekistonda rivojlanish jarayonlari tez sur'atlarda davom etayotganining tasdig'i. Bu Mehribon Istiqlol mahallasining hamshirasi, o'zi ham shu yerda yashaydi. 3 farzandning onasi. Sobrag'a dehqonchilik hadisini olgan, issiqxonasidagi xulqnaylarini ko'ring. Dim-dim yaxshi deya xonadonga ko'pchilik havas qiladi. Asal 20 yoshda shu mahallada yoshlarga ingliz tilidan saboq beradi. C1 darajadagi sertifikatni yoshlar undan olishadi. Quvondiq kechagina 20 sotix yerli bo'ldi. Dehqonchilik qilmoqchi, ayni paytda uning ilmini o'rganyapti. Komila yaqingacha ishsiz edi. Endi katta jamoaning biri tikuvchilik qilyapti. Mahalladagi yana bir kelin Dildoraning 2 farzandi bor. Yaqingacha ishsiz edi. U to'qigan mana bu gilamning narxi 7000 dollargacha baholanmoqda. Istiqlol mana shunday yuzlab taqdirlarni birlashtirgan mahalla. Aslida bugungi O'zbek mahallasi ham shunday bo'lish kerak. Odamlari baxtli. Bugun bu yerga prezident tashrif buyurdi. Bilasizmi, Jobir, bugun Xorazmda shabada boshqacha, xuddi bahor nafasidek. Ayniqsa mana shunday 1000 yillik qadriyat bo'lgan mahallaning yangi qiyofasini ko'rganda, bu yerda barchasi kaftdek namoyon. Nazira opa, to'g'risi, meni mahallamda bunday sharoit yo'q. Xavas qilyapman. Qarang, hammasi bir joyning o'zida. O'quv markazi, ismoatalar choyxonasi, tibbiyot ham shu yerda. Eng asosiysi maktab bog'chasi yongidamiz. Bilasizmi, Jobir, yaqin 6-7 yil avval biz mahallalarga bitta masala bilan murojaat qilardik. U ham bo'lsa, yo'qishga, yoshga spravka. Mahalla raisi umuman aytmasa ham bo'lar, hech kim tanimasdi. Bugun ayni mahalla yetakchilarini barcha 5 barmoqday biladi. To'ppa to'g'ri aytayapsiz. Puxta o'ylangan strategiya bugun 7lik mahallada katta kuchga aylandi va odamlar shu mahalladan hech qayerga chiqmasdan bir joyning o'zida 100 metr nari beri emas, mana shu joyning o'zida muammolarini hal etadi. Barcha gap aynan shu yerda qoladi. Mana davlat ichidagi kichik bir davlat. Mahalla xalq bilan davlat o'rtasidagi ko'prik bo'la olsagina bunday natijalarga erishiladi. Mahalla yettiligi bugun strategik kuch, odamlarning eng yaqin ko'makchisi bo'lishi kerak. Mahalladagi ilk suhbat ham ayni yettilik bilan bo'ldi. Tizim mahallaning diagnozini qo'yadi. Qadriyat ishlashi kerak dedi prezident. Hamma narsaning yechimi bor. Ishsizlik masalasini kim yechadi? Birinchi navbatda albatta tadbirkor. Demak, tadbirkorlarni mahallaga olib kelish kerak. Ishsizlarni ular bilan bog'lash lozim. Xorazm viloyatida 531 mahalla bor. Bugun har bir mahallaning driver sohalari aniqlangan. Masalan, Istiqlol mahallasida odamlar asosan servis, kasanachilik, dehqonchilik, chorvachilik bilan band. Xorazm tajribasining o'ziga xos ko'rinishi bu. Qarang, Xorazmda qulupnay pishdi. Istiqlol mahallasidagi Sobir akaning xonadondamiz 7-12 metr kichkidagina issiqxona. E'tibor bering, mana shu qulupnaydan bir mavsumda 20 million so'mgacha daromad olish mumkin. Endi bularga qarang, atirgul ko'chatlari. Qulupnay mavsumi tugagach, bu yerda pomidor, bodring yetishtirish mumkin. Pastda esa ko'katlar ekiladi. Endi mana shu kichkinagina issiqxonadan bir yilda qancha daromad olish mumkinligini o'zingiz hisoblab ko'ravering. Prezidentimiz mahalladagi Sobrag'a Matchonov xonadonida bo'ldi. Oddiy dehqon oilasi, baxtli lahzalar. Sobrag'a mehnatning orqasida shu kunlarga erishdi. Xonadon tom orqasi bu oilaning tashrif qog'ozi. 5 sotix joyda hammasi bor. Yashulining oilasi go'sht, tuxum, baliq hamda meva sabzavotlarni o'z uyida yetishtiradi. Endi orzuga yetkazadigan mana shunday oltin baliqlar har bir xonadonda. Suvga qo'yib yuboramiz. Va mana shu ko'rib turgan kichkinagina joyda yarim tonna mana shunday baliqlar bor. Va bugun bozorda o'rtacha 1 kilogram baliqning narxini 30000 dan 40000 gacha ekanligini hisobga olsak, har bir xonadon mana shunday kichik joydan
yiliga 10-13 million foyda ko'rishi mumkin. Yana bir muhim jihat, aynan Xiva baliqlari brendi butun dunyoda mashhur. Shu kunlarda Dubayga ham olib ketayotgan ekan. E'tibor bering. Xuddi Andijon tajribasiga o'xshash Xiva tumani tajribasi. Bu ko'chada hammaning oilaviy biznesi, mehmon uylari bor. Asli xivaliklarning xonida bor tadbirkorlik. Xorijlik sayyohlar ko'p keladigan bu go'shada servis xizmatini rivojlantirish bo'yicha katta salohiyat bor. Mahallaning o'zida ochilgan bunday ixcham va qulay lokatsiya bandlik uchun yaxshi mexanizm. Eng muhimi, taqdirlar o'zgaryapti-ku, ko'ngillarda ishonch bor. O'zbekiston 2030 strategiyasiga muvofiq 2024 yilda kambag'allik darajasini 10%gacha tushirish rejalashtirilgan. Albatta, kambag'allik darajasining pasayishi bandlik bilan bevosita bog'liq. Prezident topshirig'iga ko'ra, bu yil mamlakatda 60500 gektar yer yoshlarga bo'lib beriladi. Har qarich yer oltindan qimmat. Xivalik yoshlar bizdan suyunchi so'rashdi. Mana shu mahallada istiqomat qiluvchi vaqtinchalik ishsiz 21 nafar yoshga ushbu 4 gektar maydondan 20 sotixdan yer ajratildi. Mana shu isboti. Agar har gektar maydondan yiliga 3 marta hosil olib 25 ming dollargacha foyda ko'rish mumkinligini hisobga olsak, mana shu ezgulikning ahamiyatini his qilasiz. Qo'lida ishi doimiy daromadi bo'lmagan yoshlar endi bir mahalla bir mahsulot tamoyili asosida hosil yetishtiradi, yer egasiga aylanadi. Urug'dan to hosilgacha bo'lgan jarayon kooperatsiya asosida amalga oshiriladi. Xorazmliklarning qalbiga qo'l solib, motivatsiya beradigan davr keldi. Yana takror aytamiz, shabadalar boshqacha. Bu yil Xorazmda bahor boshqacha bo'lajak. Bizning mahallamizda tadbirkorlikning rivojlanishi hozir avval boshlangan vaqtda 12 dona tadbirkor bor edi bizda. Hozir 46 ta yetdi. Bundan bizani soliq bazamizni yaratib berdilar prezidentimiz. Hozir o'zimizdagi shu resursni tushgan pulni o'zimizni mahallamizda ishlatib bilamiz biz hozir. Buning uchun ham prezidentimizga rahmat. Mahalla raislarini obro'yini oshirib berdilar. Avvallari bizda birgina odam bor edi, ikki bo'lib ishlardik. Hozir bizda 7 talik bo'ldi. Bu ham bir tarixiy jarayon bo'lib turibdi deb o'ylayman men. Hamma narsamiz hozir mahallani o'zida bitadi. Mahallani avvalgi din xalqimiz ovoragarchiliklar bilan borib yurmaydi shaharlarga borib, boshqa qilib yurmaydi. Xizmat ko'rsatish turlarini bizning sho'rimizda 29 tasi bor. Hamma xalqimiz hozir tashqariga chiqib bir ovora bo'lib yurmaydi hozir bizda. Hamma narsa bizimizni shu mahallamizni o'zida bitadi. Bunun için yettilikni yaratıp bergani için prezidentimize katta rahmet aytamiz. Maksadımız cinayetçilikten, işsizlikten, kalı hudud kılışka bize prezidentimize vade verdik. Mahallede yaratılgan mana bu yettilik tizimi bu menimcha boshqa davlatlarda bo'lmasa kerak. Mana shu yettilik hozir mahalladagi butun mahalla fuqarolarini qamrab oldi. Unda xotin-qizlardan tutib, bolalardan tutib ayniqsa mana bu oxirgi selektorlardan muhtaram prezidentimiz ijtimoiy himoyaga muhtoj, nogironligi bor insonlar bilan ishlash uchun ham alohida mana shu yettilikka topshiriqlar berdi. Ayniqsa bu yo'nalishda ishlash imkoniyati bo'lgan, salohiyati bo'lgan ularni ham hayotida mazmun, maqsad paydo qilishimiz kerak. Mana shu muhtaram prezidentimizning selektoridan keyin mana shu bitta Nasiba degan Kuchkatobog' mahallamizda biz sermunchoqlardan mana shu ichonqala biz turizm rivojlangan sayyohlar keladigan joy juda ko'p buyurtmalar kirar ekan o'sha ayolimiz 5ta nogiron ayolga o'zining farzandlari ham nogiron ekan mana shu nogironlarga kasb o'rgatishni maqsad qilib qo'ygan ekan o'sha ayolni oldiga prezident selektordan chiqqandan keyin uchib bordim de haqiqatdan qanchalik muhtaram prezidentimiz to'g'ri aytganini his qildik u yerda o'sha ayol bilan gaplashsak kelganda dedi umidsiz bu kelgan ayollarimiz dedi bugun mana shu o'zlarini kasbi hunari bilan dedi ularni ko'zida umid paydo bo'ldi hayotga boshqacha shijoat bilan keldilar dedi nogironlik bo'lgan shu mahalladan va qo'shni mahalladan qiziqishi bo'lgan hozir 20 ta ayolni o'qishini boshladik ishonasizmi mana shu 20 ta ayolni ko'zlaridan nur umid paydo bo'ldi davlat rahbarimizdan rozilikni his qila boshladi Mahallamiz juda ajoyib bo'lib o'zgardi. Mana qarang, oldin bu nimalar yo'q edi. Kutubxona, mahalla, tikuvchilik, hamshiralik nimalari tashkil etildi. Oldin bunday narsalar yo'q edi. Bu yerni o'zi bir tashlandiq joy edi. Qarang,
köçemiz kan diyeceğim. Prezidentimizin şerafetinden bana yaşlarımız, perzentlerimiz, eyallarımıza berip durgan imkaniyetleri, nangirallara berip durgan imkaniyetleri, biz kariyelere kılıp durgan gamhorlukları için prezidentimizge minnettarçılık bildiremiz. Hem köçelerimiz tep tekiz. Şundin ecaip cayla, bana şundin güllere yitirip durganı için hem Allah'ımızga, prezidentimizga şükür adına aytıp, rahmetle aytamız. Her neyse bu mihnetin arkasından bulup durgan, felaket prezidentimizin bizi yaratan intiyazlarına. Şimdi biz en çok tedbirkarlar tadım olsak, hem mesela bize yardım bulup tutuşu, gerekiyorsa kredilerini alıp durup, şimdi işleri kılıptırmız, paranın ileride işin ettiğinde. Kim böyle faydası çıktı tutuşun arkasından. Büyük hasılımız yakışık oldu, kütülgenlik oldu. Bazarga çıkarıp sattık. 1,5 milyon oldu bakalım neyse. Şimdi karşı fayda alanında satsam, yani fayda çıkıp para verdi. Bunu özellikle erte pişirdi, bakılar bak. Erte alınadı, kadınlar çıkıp, haridar çıkıp. Nemeden şükranla kılarsınız? Efendim, minnetimizin arkasından şimdi iş gelirmez. Şu iş gelip şu vakta yaşa bir yerimiz.